Assalomu alaykum. Akalar, biz Samarqanddagi g'isht zavodiga keldik. Samarqandning g'ishtlari, ablisovishning g'ishtlar. Hozir bir chekadan ko'rsatamiz inshaalloh sizlarga. 4lik, 6lik, 4lik, 6lik, 5ligi bor ekan. Mana ablisovishning g'isht. Mana tekis g'ishtlar ekan, ablisovishning faqat. İki chekasi kesiladigan. 4ligi 750 so'm. Mana 5ligi 850 so'm. G'isht tekizligini qaranglar. 6ligi 1200 so'm ekan o'zbek puliga. Mana o'zimiz pulga chaqib olasizlar. Mana kattalari bor ekan, bularga gul ochiladi ekan. Frezirovka doimo chima qilib deganda qirg'izchasiga. Mo'lariga gul ochiladi ekan. Bularda 3,5 ming so'mdan boshlab 500 so'mdan qo'shilib ketaradigan 6ligiga. Gazda pishiriladigan bular hammasi. Mana Samarqandni ablisovishning kirpichi, ablisovka g'ishi bu. Sorti bor ekan, 1-sort, 2-sort, 3-sort. Hozir sortlarini ham ko'rsataman. Moxonada mana gazda pishadi ekan. Mana g'ishtlar. Tak, topli keramika deb qo'yadi. Polga teradigan g'ishtlar ham bor ekan, polga teradi issiq. Mana o'rtasida rombi bor. G'isht polga teradi ekan. Mana. Unisini hozir narxini so'rab olaman, narxini so'ramoqdan esidan chiqib qoldi. Mana mo'larda hozir g'ishtlar pishayotgan, mo'nolar ashi biraklar ekan, rangi har xil bo'lib qolganlari. Mo'lar hammasi rangi har xil bo'lib qolganlar. Bu gazda pishadi ekan, ko'mirda rangi har xil bo'lib qoladi ekan. Mana upakovka qilib eksportga tayyor qilib qo'yibdi. Mana qavlisi borlari mana 2 xil 3 xil rang bo'lib qolgan. Mana sariq, qizilroq bo'lib qolganlari. Bu 2-sort ekan. Mana qizillar, mana qizil, oq, sariqlar ko'mirda pishgan ekan, bular birak ekan. Mana sariqlar mana 6lik. 1200 so'mdan dedi, upakovka qilib tayyor qilib qo'yibdi, chiroyli qilib. Bular 1-sort ekan. Mana hozir kamazlarga kelib, mana zillarda eksportga tayyorlayotgan. Gazda pishiriladi ekan. Hozir bittasini chekilib ko'rsataman. Bu yoqqa yuklayotgan joyi ekan. Hozir rangli g'isht bor ekan, shu rangli g'isht zavodga borib ko'rsatishga harakat qilamiz inshaalloh. Hammasi bo'lib tursanglar. Ochiq borada bitta kelib ko'rsatadi. Gazda pishiradigan hammasini. İnşallah Qirg'izistonga olib o'tamiz. Bu pechkasini ichi. Mana shu gul ochadigan ekan, shu 5likda gul ochadigan. 5liklar o'zi mana mayda ekan. Misol uchun mana bunday qilib turib, mana 5likniki, mana qasiga qo'yib turib, mana yerlarini shiripovka qilib kesib tashlab turib, bunga gul ochiladi ekan. Qo'lda, bolgarkadami, chipudami. Mana vashi g'ishi ekan. Mana g'ishiga gap yo'q. O'z ustalar tushunadi. Inshaalloh o'shga dastavka qilamiz. Olib boramiz inshaalloh o'shga hozir ashni gaplashib nima qilamiz. O'shda inshaalloh uylarni fasadini, pechka, o'choqlarni qilishga harakat qilamiz mana shu g'ishtdan inshaalloh. Tuzi ozgina chiqar ekan, bir marta chiqar ekan. Bir marta yuvib tashlagandan keyin tuzi inshaalloh qaytib chiqmaydi ekan. Hozir hammasini bir chekadan inshaalloh ko'rib gaplashamiz. Mana akalar inshaalloh mana qilib padrashkalar uylarga ursa bo'laradi mana. Inshaalloh dastavka qilishga, o'sha yoqqa borishga harakat qilamiz inshaalloh mana. Xuddi shunaqa chiqadi. 10 ta, 1000 ta traverkindan yaxshi. Shahardagi bitta uy ekan endi oddiy. Keltiribdi lekin. Keltiribdi mana.
inshaalloh olib o'tamiz degan g'ishda. Shovlarni ham kichkina qilib keltiribdi aka. Ikkinchi sort ekan, boya ko'rsatdik, qo'shdi. Okey. Girillarni ko'rmay qolinglar, seyroq. Mana shu Registon mana shu.